Hammaga salom. Sizlar bilan Kamina Jahongir. Siz Jahon MMA kanalini tomosha qilib turibsiz. Boks bo'yicha super og'ir vazn toifasida Jahon chempionatining final bahsini sizlarga taqdim etmoqchiman. Bu galgi final bahsida hamyurtimiz Bahodir Jalolov va Qozog'istonlik Kamshunbek Kunkabayevlar o'rtasida oltin medal uchun kurash bo'lib o'tadi. Bu jangni esa Kamina Yukantaran qo'ldan kelgancha sharhlashga harakat qiladi va mening sharhimga va siz jangdan qolgan taassurotlarga o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirasiz degan umiddaman. Agar video yoqsa albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmaysiz. Videoga like bosib o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirasiz. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Marhamat, jangni tomosha qilamiz. Ruminiya, Vengriya, Kanada, Estoniya. В красном углу приветствуйте боксера, представляющего Казахстан. Into the red corner, please welcome the boxer representing Kazakhstan. Kamshunbek Kunkabayev. Приветствуйте его соперника, представляющего Казахстан. Please welcome the opponent of the blue corner representing Uzbekistan, Bakadir Jalolov. I might chip out, man. I got this, yeah. Assalomu alaykum qadrli boks muxlislari. Sizlar bilan Kamina Jahongir. Bugun havaskorlar o'rtasida super og'ir vazn toifasida Jahon chempionatining final bahsi, ya'ni oltin medallar uchun kurash. Quvonarlisi shundaki bizning hamyurtimiz Bahodir Jalolov bugun finalda o'zining azali raqiblaridan biri bo'lmoq Qozog'istonlik Kamshunbek Kunkabayevga qarshi jang o'tkazadi. Hozir referi tushuntirib o'tdi jang qoidalarini yana bir bor bokschilarga va jang boshlanmoqda. Jang boshlandi. Uzatamiz, o'ylaymizki Bahodir bugun Kamshunbekni mag'lubiyatga uchratib oltin medallarni qo'lga kiritadi. Hozir klinch holatiga kirib qolishdi bokschilar. Eshitayotgan bo'lsangiz, Bahodir, Bahodir degan ovozlar eshitilmoqda. Hozir referi Kamshunbek Kunkabayevni ogohlantirdi. Boshning orqa tarafiga zarba berish mumkin emasligini yana bir bor ogohlantirdi. Hozir Kamshunbek Bahodirga taraflama
Hücum uyuşturmaqda, Bahadır isə oyaqlarda acayip tarzı xarik. Oh, acayip zarba, cip üslubu da Bahadır. Bilasiz mi, Bahadırın üstünlük tarafı şundaki onun boyu ve kolları uzun. Kollarının uzunluğu 2 metre 2 santimetre. Bahadırın boyu isə 1.98 santimetre təşkil etdi. Oh. Hazır referi Bahadır'a çıtırmaqdı. Bu senge crush emas degen bir ibara bilen, yani no wrestling. Crush mı? Crush mümkün emas. Kamşınbek hazır karşı zarbada kutub oldu Bahadır'na. Bahadır ise aktif hareket kılmaqdı. Boshingni ko'tar. Boshingni ko'tar deya hozir ogohlantirdi. O, ajoyib zarbalar. Bahodirdan ajoyib zarbalar. Eshitayotgan bo'lsangiz, Jahon chempionati Rossiyada bo'lib o'tmoqda va u yerda esa hamyurtlarimiz faqatgina O'zbekiston deya hayqirishmoqda, Bahodirni qo'llab-quvvatlashmoqda. Birinci raundda og'ir vazn toifasidagi jangda odatda bokschilar munchalik tez harakat qilishmaydi va oh, ajoyib zarba. Hozir Bahodir Kamshunbek Kunkabayevni o'ng qo'l zarbasi bilan tutib oldi va yana bir jeb zarbasi, ikkinchi jeb zarbasi. Oh. Bahodir o'zining zarbalarini o'tkaza olmoqda. Xabaringiz bo'lsa, Bahodir Jalolov. O, ajoyib zarba. O! Bahodir baribir Surxondaryolikda, shuning uchun ham ba'zida kurashib ham oladi. Bilasizlar, Surxondaryo polvonlar yurti, kurashchilar yurti, shuning uchun Bahodir hozir bu yerda kurash hamkorda Kamshunbek bilan albatta hazil. Birinchi raund o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, bu raundni Bahodir Jalolov o'ziniki qildi. Kamshunbek Kunkabayevning murabbiyi hozir esingni yig'ib olgin deya unga ko'rsatma bermoqda. Esingni yig'ib aql bilan harakat qilish kerakligini hozir unga ta'kidlamoqda. Mana takroriy lavhalarni ko'rmoqdasiz. O! Zarbalar almashinuvi birdaniga jib zarbalar. Aha. Hozir Bahodirga murabbiylari ko'rsatma berdi. Yiqitsang bo'lar edi. Ya'ni yanada yaxshiroq harakat qilishini so'ramoqda. Kamshunbek Bahodirni faqat yelkalarigagina zarba bermoqda hozir. Bilasizmi, shu paytga qadar Kamshunbek Kunkabayev bilan Bahodir 4 marta 4 marta uchrashgan va Bahodir 2 marta mag'lub bo'lgan, 2 marta Kunkabayevni mag'lubiyatga uchratgan. Ularda hozircha durang. Bugun bilamiz kim finalda g'olib chiqadi va Bahodir Jalolov ajoyib zarba. Chap qo'lda berilgan zarbasi albatta og'riqli, bu og'ir zarba. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, Bahodir oyoqlarida yaxshi harakat qilmoqda. Oyoqlarga e'tibor bersangiz, Bahodirni juda ham yaxshi harakat qilmoqda. Bahodirga hozir murabbiylari ko'rsatma bermoqda. Klinchga kirmagin. Klinchga kirma, klinchdan chiqqin deya. Ajoyib zarba, ajoyib. Chap qo'lda berilgan ajoyib zarba. Bu albatta mana sizga kerak bo'lsa. Bahodir bugun
oltin medalni o'ziniki qilish uchun har narsaga tayyorligini ko'rsatmoqda. Oh, yana ajoyib zarbalar. Kamshunbek harakat qilmoqda, harakat qilmoqda. Lekin Bahodirda hozir tajriba ham anchagina to'planib qolgan, chunki u professional boksda ham 6 jang o'tkazib, barchasida g'alaba qozongan. 6 jangning barchasida g'alaba qozonib, barchasida nokautlar evaziga raqiblarini muddatdan oldin mag'lubiyatga uchratgan. Kamshunbek yutqazayotganligini bilib turibdi, sezib turibdi va shuning uchun ham ochko yig'ish maqsadida hujumga otlanmoqda, lekin Bahodir esa uni strechi, ya'ni o'zining chap qo'l zarbalari bilan kutib olmoqda. O'ng qo'l jib va chap qo'l desa og'ir zarbalarni yo'llamoqda. Oh, yana bir ajoyib zarba. Oy. Bahodir raqib ning tizzasi yerga tekkandan so'ng zarba berish mumkin emasligini biladi bokschilar, lekin jang paytida o'zini boshqarish juda ham qiyin. Aha. Bahodirning murabbiylari pul qilichi va katta murabbiy hozir unga, ya'ni motivatsion gaplarni aytmoqda. U avtopilotda yuribdi, ya'ni u uchdi, u hozir nima qilishni bilmayapti degan maqsadda va sen bundan foydalanib qol, Bahodir demoqda. Nima qilishni o'zing bilasan, bundan foydalan. Kamshunbekov Kunkabayevning treneri, esingni yig'ib olgin, esingni yig'. O'ngdan chapdan 1-2, o'ngdan chapdan 1-2, xullas kalom unga o'zining ko'rsatmalarini berdi, ya'ni 2 raund. Oy. Ajoyib zarba. Bahodir to'g'risini tan olish kerak, raqibini yaqqol ustunlik bilan mag'lub etmoqda. Yaqqol ustunlik Bahodir tarafda. Agar mana shu raundni ham o'ziniki qilsa, albatta o'ylaymanki barcha referilar, ya'ni hakamlar, bu yerda 5 ta hakam ishtirok etadi va 5 ta davlatdan 5 ta hakam ishtirok etadi. Qozog'iston va O'zbekistondan emas hakamlar, ularning barchasi butun dunyodan yig'ilgan. Angliya, Amerika va Rossiya, yana Germaniya, adashmasam, hakamlar hozir bokschilarni diqqat bilan kuzatmoqda va ularning harakati va bergan zarbalariga qarab kim g'alaba qozonganligini jang so'ngida e'lon qiladi baribir. Biz jangni kuzatishda davom etamiz. Kamshunbek oldinga intilmoqda, lekin Bahodir jib zarbalari bilan uni kutib olmoqda. Aziz do'stlar, shuni aytib o'tishim kerakki, Jalolov O'zbekistonda hozirgi kunda birinchi raqamli og'ir vazn toifasidagi bokschi hisoblanadi va Bahodirdan esa kelajakda juda ham ko'p narsalar kutilmoqda. Entoni Joshua, Tyson Fury, Duente Wilder kabi boks yulduzlari bilan Bahodirni jang qilishini va ularni mag'lub etishini Bahodirning ashaddiy muxlislari albatta kutishmoqda.
Oh, acayip zarba. Bahodir çap kolda zor zarba verdi. Tam şimdi bir çarşadı. Judayam qattiq çarşadı. Judayam qattiq. Şu oranda Bahodir ham çarşadı. Çünkü ağır vazında jang qilish bu judayam qiyin. Oh. Kamshinbek juda ham ko'p harakat qilmoqda, lekin Bahodirning zarbalari aniq, juda ham aniq. Bahodir hurmat yuzasidan Kamshinbekning yoniga borib, unga o'z minnatdorchiligini bildirmoqchi edi. Kamshinbek esa undan xafa, endi xafa desam noto'g'ri bo'ladi-yu. O jangdan norozi ekanligini Bahodirga bildirdi. Ya'ni qo'llari bilan uni itarib yubordi va jangdan rozi emasligi yaqqol bilinib turibdi. Bu yerda esa albatta bu sport, bu sport. Sportda har narsa bo'lishi mumkin. Kutamiz hayajonli daqiqalar. Jahon chempioni oltin medal sohibi Bahodir Jalolov. Ha. 5 ta hakam. 5 ta hakam Bahodir Jalolovning g'alabasini taqdim etdi. Ya'ni 5 ta hakam ham Bahodir g'alaba qozonganligini tasdiqladi va Bahodir esa oxir vazn toifasida havaskor bokschilar o'rtasida jahon chempioni. Oltin medallar muborak bo'lsin O'zbekiston, oltin medallar muborak bo'lsin Bahodir. Yasha. Seni o'stirgan ota-onangga rahmat, mahallangga rahmat. Yasha o'g'lon, qancha sakrasang senga yarashadi. Qancha sakrasang yarashadi senga. Hozir xursand. Biz ham shu o'rinda Bahodir bilan birgalikda juda ham xursandmiz. Yashavor O'zbek o'g'loni. Yashavor. Jangning takroriy lavhalarini tomosha qilamiz. Aziz do'stlar, barchangizga g'alaba muborak bo'lsin. Bahodir Jalolov. Asta-sekinlik bilan o'z maqsadlariga erishmoqda. Ya'ni bugun jahon chempioni. Aziz do'stlar, barchangizga kattakon rahmat. Salomat bo'ling. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, sizlar bilan Jahongir bo'ldi.